To'ylarimiz bilan ovqatlanyapti. Kelasizlar, kelaverasizlar. Zo'rdan zo'r shu yerda savdo bo'layotgan ekan. Man hozir shu yerdaman, kutib olaman, kelaveringlar. Oltidan chiqaradi shu yerda. Semiz, semiz. Yo'q, butun jo'q. Semiz narsa u. Nechtasi bo'lyapti? Hammasi 45 million. Zo'r-ku. Payshanba kuni bozor bo'lsin deb bosib yuboramiz Bosing aka. aka, bosing. Savdani zo'ri, zo'ridan zo'ri bizda demak. Payshanba kuni Bitta. kelaveringlar. Payshanba kuni arzon. Arzon. Hatta ham yo'q, boshqa ham yo'q. Shundan chiqarib turaman bir hafta 10 kunga. Ha, qo'ydi, qolgani qolsin. Chiqmasin, chiqmasin. Manga ro'molim qani? Odam qiladi, mana shunaqa, mana shunaqa degan. U odam borku, aytib bering sizga, bu kampirlarni o'limligini o'raydigan bo'lgan. To'ppa to'g'ri. Go'rkovlarda bo'lgan. To'ppa to'g'ri. Hozir ana eski tushkichi akalar bor. O'sha eski tushki akalar men bilan ishlaydi, men boshqa narsalar olaman. Mana shunaqa olib keladi. Rassollarda, keyin go'rkovlarda bo'ladi. Bu noyob deydi o'zi borsangiz ham. 1800 80-yil. Eshitdinglarmi? Qo'qon xonligida chiqqan. Mana akam bilar ekanlar, qachon qayerda chiqqanini. Ko'pchilik aytsam kulgili tuyulardi. Ha, Yo'q, bu aytib berdilar. qimmat, bu qimmat bu. Mana rostakasim hozir sotaman desa 100 dollar deyapti. To'ppa to'g'ri. Rostakasim sotaman. Topolmaydi. Topolmaydi, topolmaydi. Qiyin. Chapga o'ngga kuni yo'q. Payshanba kuni bozor bo'lsa, bozor bo'lsa onasini yetsin. Qochib turib o'sha qo'ysin. Qachon olgansan desa, payshanba kuni bozorda olganman deymiz. Bo'ladimi? Ey, Soni nechta soni? 12 ta. 12 ta. 12 ta bo'ldi. 12 ta ekan. Ha, 12 ta bo'lsa 12 ta. Po'x nima bo'lsa bo'ladi. Kerak. Peshonamdan. Ber qo'lni. Aldansam sizga aldanaman xoling. 4 million bo'lsa 48 bo'lyapti. 45 million beradi. 3 million 600 mingdan hammasi bir joyda. Aytyapman, o'zi 51 million babaraka bo'lgan. Buni pulini yechib olib qolishim kerak. Sanman. Berasizmi? Buyoqqa kel, mayli. Yo'q, nimaga unaqa savdo qilyapsiz degan. Ya? Sakkiztasi bor. 37 dan bo'ldi, bo'ladimi? Ya, men aytgan so'rim, maylalashmang. 45 million so'm bo'ldi, Babur aka. Ber. Yo'q, unaqa foydasi yo'q. Gap ochiq aka, degan odam. Yo, 8 dan bo'lganda 600 ming so'm pul qo'shilsa o'zgarib qolamiz. Mana shu qo'ylarning savdosi bo'lyapti. Mana shu qo'ylarning savdosi. Mana. Mana shu qo'ylar. Ichida mana bunaqalari ham bor obunachilar. Ikkita uchta mana shunaqalari bor. Katta-kattalari mana. Mana. Ko'rasizlarmi? Zo'r-zo'rlari bor ichida. Va aralashiga bo'lyapti obunachilar. Boyagi qulog'i yo'q qo'y ham shu yerdan ketgan 36 ga. Eng kichkinasi. 1 825 000 dan qildi, bermadi. Mashina 12 tani bir joyda. To'rtdan kami yo'q deyapti-yu. To'rtdan kamiga bera olmayapman. To'ppa to'g'ri. Yo, 100 dollar sizlar aytganglar. 4 ming dollar bo'lyapti. O'tib bera olmayman. O'tib beradiganim ziyon bo'ladi. 4 milliondan o'tib beradiganim ziyon bo'ladi. Ya 500 yoqqa 500 yoqqa bo'lyapti. Hisob kitobini oladi, sotadi. Bilaman, aka, tushunyapman. Ey, aralashma. Ma 50 millionga sotildi qo'y. Rozimisan? Ma, baraka de. Xursand bo'lib Ber endi. Bo'ldi. 51 millionga sotildi hisobi. Bo'ldi. O'sha pulni olib tashlaysan boya pulni. 47 million. Qanaqa? 500 ming so'm bor. Ha. Bemalol, mana. 7,5 million bo'ldi, общий. 47,5 million. Boya bitta qo'y sotuvdi, o'shani minus qildirdi pulini. 47 47,5. Ha, 47,5 million bo'ldi. Yo'q. Gaplashyapsizmi? Gaplashyapsizmi? Yo'q. Kelasizlar, kelaverasizlar, mana shunaqa arzoni bizada faqat. Zo'rdan zo'ri shu yerda. Kelasizlar, kelaverasizlar. Katta emas u ham, kichkina ham. Qaysi birini aytyapsiz? 47,5 million.